Assalomu alaykum aziz vatandosh akukalar. Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishi bo'yicha mana bu avtobusimiz Moskva shahriga kirib keldi. Akukalar, sizlarga va'da qilganimdek mana reysimiz qo'yildi pastki akukalar. Kimda-kim ketmoqchi bo'lsa, ekranlarga o'zimizning ishonchli nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Tanlovda adashib qolmanglar aziz vatandoshlar. Tanlovda adashib qolyapsizlar. Like, podpiska bosib qo'yinglar, videolarimiz pozitsiya qilib qo'yinglar, xalqimiz ko'rsin akukalar mana. Moskva, Toshkent yo'nalishi bo'yicha ketayotgan mana avtobusimiz pasatkamiz boshlandi akukalar. Har xil mashinik posrednilarga aldanib qolmanglar. Avtobuslarga ham ahamiyat beringlar akukalar. Bu avtotrans mana davlatimiz tomonidan qo'yilgan review avtobuslar akukalar mana. Avtobuslarga ahamiyat beringlar akukalar. Shu emblema bo'lsa chiqinglar, bo'lmasa chiqmanglar mana. Bu avtotrans akukalar. Tanlovda adashib qolyapsizlar akukalar. Shuncha video qilib chiqaryapmiz. Baribir ham tanlovda adashyapsizlar. Videolarimizni maksimal darajada tarqatib qo'yinglar. Xalqimiz hali tushunmayapti akukalar. O'z avtotrans mana 01-301 SG akukalar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akukalar.